Endi odam o'lishini bilmaydi, ertaga o'lishi mumkin yoki bugun yoki hozir yoki 2-3 kundan keyin odam o'limini bilmaydi. O'lsam, mana shu qo'shiqni qo'yinglar, bo'ptimi? O'lsiz blogingizni o'zim yuritaman, Asal Life'da. Bir umrga yurazasan. Bir umrga. Tasavvur qilyapman-da, misol, tasavvur emas, misol. Qara, u hozir, misol, hech kim uncha tanimaydi-ku odam. Keyin o'lgandan keyin million odam tanisa kerak, keyin vaynlar yanayam ko'tarilib ketsa kerak. Может, mana shu история tursa, agar video senda tursa, mabodo kim o'lib qolsam, mana shu история qo'ysang ham bo'lar ekan. Hozir o'limimga eslayapman men. Endi menga qaraydi. Sen nima yig'laysan? U bechora sho'rlini yig'latib yerdim. Tongda quyosh bo'lib, tunlar yulduz bo'lib boqasan osmonlardan endi sen. Do'stlaring qalbida mangu o'chmas xotirasan.